Dünyadaki en kıymet 10 avtograf ve onların kaç biri narxiga layık. Avtograf deyende imzanı nazarda tutamız. Kanatov 10'ların 10'sidan başlayımız bu masam. John Kennedy'nin gazetesi. $39,000. Onda özünü dastxati bo'lgan. Yana bitta J.C. James'in degan bitta odam bor ekan. Uning avtografi $52,000 bo'lgan ekan. Jimmy Page'ning gitarasi $73,000 deb baholandi. 7-chisi hammaga taniqli Albert Einstein. Albert Einstein'ning surati $75,000 baholangan. O'zi qo'l qo'ygan surat. Mana ko'rsanglar bo'ladi. 6-chisi Dijo, Jimajo va Madonnaning beysboli $191,200 deb baholandi. 5-chisi Jimi Hendrixning shartnomasi $200,000 deb baholandi. Godakrutning beysboli $388,375. 3-chisi John Lennonga tegishli bo'lgan $525,000 deb baholangan. 2-chisi Lincolnning ozod bo'lishi haqidagi e'lon. 3,7 million. 1-chisi George Washingtonning Kongress aktlari $9,18 million. Ushbu eng qimmat dastxatlar ro'yxatidagi 1-o'rin George Washingtonning Konstitutsiya huquqlar to'g'risidagi 1-Kongressning nusxasi haqida ketyapti. Ushbu kitobning 1-sahifasini imzolagan. To'plamni darhol Vernon xonimlari uyushmasining Washington, Virginia shtatidagi ko'chmas mulkni boshqaradigan notijorat tashkilot a'zosi Ann Bukout sotib oldi. Ushbu noyob yodgorlik uchun assotsiatsiya $9,8 million miqdoriga pul to'ladi. Xarid qilishgandan keyin ular kitobni Washingtondagi Oq uyning o'rtasida kutubxonaning o'rtasida joylashtirib qo'yishdi. Shu bilan 9,8 million, ya'ni 10 millionga yaqinda bitta dona avtograf sotib olindi. Avtograflarni hozir misol uchun sotib olib, mashhur odamlarnikini uni saqlab qo'ysanglar, uni keyinchalik sotish imkoniyati bo'lar ekan. Misol uchun eBay yoki Ranker.com degan o'xshagan saytlarda odamlar shunaqa qilib sotishar ekan. Yana bitta J.C. James'in degan bitta odam bor ekan. Uning avtografi $52,000 bo'lgan ekan. J.C. James'in 19-asrda AQShda taniqli qonunbuzar edi. U boylarni o'g'irlab, kambag'allarga tarqatadigan Robin Good deb nom qozongan odam edi. Uning banditlar to'dasi 1866-yildan 1876-yilgacha mamlakat bo'ylab qator talonchiliklar amalga oshirib kelgan odam degan gap yurar edi. Mana misol uchun, shu sabab uning avtografi bilan suratga tushgan fotosurati bugungi kunda juda katta boylikka ega bo'lib ketdi. 2003-yilda $525,000 oshib ketgan J.C. James'ning surati hozirgi kunda 2020-yilda o'zingiz tasavvur qilib ko'ring, qanaqa qimmat. U odam hamma boylarni davlatda o'marib xalqqa bergan ekan. Shuning uchun uni surati juda ham qimmat bo'lib ketibdi.